Shu Largo Motors tomonidan yasalganmi, xullas. Shu skuter kelibdi. Ama колодка ni ko'rsanglar. Kechiringlar mani deb yuborgan. Опорный ni yeb dabdala qilgan lekin boru. Bundan ham qizig'i oldida bo'ladi hali. Oldini ham ochamiz. Mana bunaqa колодка tushadi. Hindlar deymiz, o'zimizniki ham ulardan battar qolishmayapti. Mana колодка si orqa, oldi ham уже temiriga yaqinlashib qolgan. Almashtirib yuborildi, oldi orqa перекачка qilib berildi. Mana qattiq. Buni ham ko'rishinglar mumkin. Qattiq. Bo'ldi. Rahmat.